Motor zo'r ekan. Mana vaqt syomka olib, ko'pikdan to'xtab turib ko'tarib. Chorvador Toshli. Chorvador qishloq alohidami, Toshli alohidami? Chorvador Toshli, ha, bu o'zi bu. Ko'kdala tumanida. Ko'kdala tumani. Tuman Ko'kdalada nega Toshli qishlog'i? Ko'kdalada, Ko'kdala tumani, Toshli qishlog'ida mana Sherali buvanikiga bitta qo'ydik. Mana suvni chiqishi. Hammasi gap yo'q. 18 kilovatlik invertor. 30 ta paneli bor. Suvi dahshat. Tarvuz tayyor turibdi, nasib xudo xolasa. Sherali bu ekaveradi tarvuzni. Inventar ishlab turibdi. Kerak payt qayerdan qo'shiladi? Hozir o'chirib kelaverang. Panellar. Panellarni ham yaxshi qo'yishgan ekan. Hammasi chatga.